Alaykum, 571 muxlislari, kelaverasizlar, xudo xohlasa inshaalloh. Baza ishlayapti, man bor, fayz barakat bor. Oziq-ovqat hali yugursa tugamaydigan Abbasxonniki. Oho. Ertalab ochiradilar joyi. Tamdan kelish, kelaverasizlar. Yangiliklar, nasiya savdolarimiz hamma yoq ishlayapti. Balajonlar uchun planshetlar bir yo'para ko'ringlarni 100 xil kamida. Kelaverasizlar, ishlayapmiz. Чехол lar, защитник lar, telefonlar. Vatanlashtun, vachach bu yotibdi o'zi. Ukaxon, kelishaversin a. Kompyuterda ukaxon keldi mana va ota-onadan duoni olib chiqaveringlar va fayzli, barakotli bo'laveradi. Kami bizda buyuraverasizlar. Do'stlarim, xafa bo'lish yo'q. Hali qarzi borlar olib kelib beringlar. Biz ham mehnat qilib ota-onadan duoni olib halol topganmiz, birovni haqqini yemaganmiz. Olib kelib beringlar. Shuning uchun birlang ikki bo'lmaydi, ko'karmay o'lib ketasizlar. Yaxshi inson bo'lib, pulimizni olib kelib beringlar.